yorug' olam ichra qalbi ummonim. Hammadan alosiz siz qadirdonim. Dili yo'q qalbi bog' shirin zabonim. Sizlarni asrasin Parvardigorim. Assalomu alaykum kanalim mehmonlari va obunachilar. Bugun maslagi sneakers tortini tayyorlab ko'rsatmoqchiman. Marhamat tomosha qiling. Avval qizigan duxovkada 180 gradusda yong'oqlarni 20 minutga qo'yib qolamiz. Men funduk yong'og'ini tanladim. Hozir biskvitni tayyorlab olamiz. Biskvitimiz 10 tuxumdan iborat, lekin men 2ga bo'lib tayyorlamoqchiman. Hozir mana 5 tuxumni olib, oqini sarig'idan ajratib olaman. Bir chindim tuz sepib, mikser yordamida ko'pirtirishni boshlaymiz. Mana endi shakarni ozgina-ozginadan solib, ko'pirtirishni davom ettiramiz. Hozir tuxumini sarig'imiz ko'pirtirib olamiz. Yog' qo'shamiz. Men zaytun yog'i qo'shdim. Sut qo'shamiz. Vanilla ekstrakti qo'shamiz. Mana endi 2 osh qoshiq iliq suvga 2 osh qoshiq kofe solib aralashtirib olamiz. Ushbu aralashmani tuxumni sarig'iga qo'shamiz. Birgalikda ko'pirtirib olamiz. Endi ushbu aralashmani tuxum oqiga qo'shib, pastdan tepaga qarab og'izda aralashtiramiz. Mana hozir elakchani olib, buni elakdan o'tkazamiz. Ketidan pishiriq kukuni qo'shamiz, ya'ni razrixli yetib. Kakao porashogi solamiz. Va elakdan o'tkazib olamiz. Pastdan tepaga qarab og'izda aralashtiramiz. Mana biskvitimiz tayyor bo'ldi. Duxovka listiga solib, qizib turgan duxovkada 180 gradusda 30 daqiqa pishirib olamiz. Ikkinchi biskvit ham xuddi shunday tayyorlanadi. Mana biskvitlar ham pishib chiqdi. Ana endi sovigandan keyin har bir biskvitni mana chetini kesib olamiz va ustki qatlamini pichoq bilan qirib ko'chirib olamiz. Mana biskvitni teng 2ga bo'lib olamiz. Shunda biskvit bo'laklari 4ta bo'ladi bizda. Mana hozir idishga 30 ml suv olib, unga 5 gram jelatin qo'shamiz. Aralashtirib bir chekiga dam oltirib qo'yamiz. Mana endi chuqur idishga qaymoq, ya'ni slivki quyib, mikser yordamida ko'pirtiramiz. Ko'pirtirish davomida qaymoqqa quyiltirilgan sut qo'shib, ko'pirtirishni davom ettiramiz. Mana hozir jelatinni olib, suv hammomida eritib olamiz. Keyin tayyorlab olgan kremzadan 200 gram ajratib olib, mana ajratib oldim. Ushbu kremga jelatinni qo'yib, aralashtiramiz va muzlatkichga qo'yib qo'yamiz. Mana duxovkaga qo'yib olgan yong'oqlarimizni endi tozalab olamiz. Mana endi tortni yig'ishni boshlaymiz. Biskvitni birinchi bo'lagini qo'yib, ustidan sut bilan namlantirib chiqamiz. Mana endi tayyorlab olgan kremzani surtib chiqamiz. Mana endi ikkinchi bo'lagini qo'yib, ustidan sut bilan namlantirib chiqamiz.
Mana hozir jelatin aralashtirgan kremimizni quyib chiqamiz. Va tekislab chiqib, muzxonaga 15 daqiqaga qo'yib qo'yamiz. Bu paytda mana tozalangan yong'oqlarimizga qaynatilgan quyultirilgan sutni aralashtirib tayyorlab qo'yamiz. Tortni muzxonadan olib, yong'oqli nachinkamizni kremni ustidan surtib chiqamiz. Yong'oqli nachinkani ustidan ozgina krem surtib yuboramiz. Mana endi 3-chi bo'lakni qo'yib, sut bilan namlantiramiz. Biskvitni ustidan krem surtib chiqamiz. Agar e'tibor bergan bo'lsangizlar, jelatinli kremni 2-chi biskvitni ustidan surdik xolos. 4-chi biskvitni ichki tomonidan sut bilan mana surib olib, mana orqa tomoni bilan yopaman va ustidan krem surtaman. Kremni butun tortni atrofi bilan surtib chiqamiz. Mana hozir shokoladli ganash tayyorlab olamiz. Suv hammomida mana shokoladni solib eritamiz. Ustidan ozgina qaymoq quyamiz va shokolad erigunga qadar aralashtirib turamiz. Mana shokoladli ganash ham tayyor bo'ldi. Xona haroratida birpas sovutib qo'yamiz. Mana endi tortimiz ustidan sovigan shokoladni quyib chiqamiz. Butun ustidan non atroflari bilan surtib chiqamiz. Hurmatli kanalim mehmonlari, mana tort ham tayyor bo'ldi. Endi bezatishga o'tamiz. Bezatish uchun men maydalangan bodomni mana yonlaridan qo'yib chiqdim. Ana endi ustini bezatishga o'taman. Mana ustiga sniker shokoladlardan qo'yib chiqaman. Hurmatli mehmonlar, sizlar o'zingizlarning tabiiyligiga ko'ra bezatishingiz mumkin. Mana hozir tortni ustini maydalangan bodom bilan yana bezatib chiqmoqchiman. Mana juda ham chiroyli, baland, chiroyli og'izda eriydigan mazali tort bo'lib chiqdi. Qatki mehmonga pishirib borsangiz ham sizni uyaltirmaydi bu tort. Siz ham tayyorlab ko'rishingizni tavsiya etaman. Hozir sizga kesib bo'lakda ko'rsataman. Mana tortimiz juda ham oson kesilyapti. Bu degani juda ham yumshoq chiqqan. Ozmasligi bo'lagida ko'rsataman. Juda ham baland, ko'rkam, to'yimli tort bo'lib chiqdi. Bu tortni yeganingizdan keyin boshqa tort retseptini qidirmaysiz. Hurmatli kanalim mehmonlari, obunachilar. Kanalimga tashrif buyurib, videolarimni tomosha qilganingiz uchun o'z minnatdorchiligimni bildiraman. Barchangiz Alloh panohida bo'ling. Keyingi videolarda uchrashguncha, xayr, salomat bo'ling.